Mashhur opam boshqachalarda orqangizda bu narsalar tushib qoldi deb yig'ishtirib yuribdilar. O, mana muttilab gapiribdi, man ko'rgan bo'lsanglar. Xullas, onajonlarim, bizda kinchabi xolla deyishadi. Kinchabi xolla bizga yangi mana shunaqa shtapel ko'ylaklarimiz keldi. Shtapel ko'ylaklarimiz original Turkiyaniki, 42 dan boshlab 50 o'lchamgacha bor. Bemalol buyurtma qilsangiz bo'ladi. Bagizaniki, sifat endi бомбический. Agar bu bo'yidan kirmasa mabodo, shtapel degan nomi bor. Uncha munchaga kirmaydi. Juda ham chiroyli. Qarang, ko'chaga ham kiysangiz bo'ladi. Davlat ishida ishlaydigan kincha hollarim, sizlar ham bemalol buyurtma qilsanglar bo'ladi. Onlayn доставка larimiz bor. Ro'molimi narxi 14ga 1,40ga 1,40, 14 chorak deymiz biza. Biz ko'ylagimizni narxi aytib o'tib keta qolay. Ko'ylagim qancha edi, qizlar? Ko'ylak ko'pligidan narxini ham bilmay. Yo'q, 599 ming emas, 499 ming ko'ylagimizni narxi. Mayli, доставка ni bepul qilib beramiz bu ko'ylagimiz uchun. Ro'molimiz narxi 150 ming. Maza qilib kiyasiz.